Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Ko'rib turganlaringizdek, bugun avto almashtirishga keldim. Mashinamni sifatli avto almashtirib turib, mana ko'rib turishingiz mumkin. Bu yerimizdan ham puflatdik. Puflatib, полный qolgan avtolardan chiqib ketadi. Moylari ichindagi. И biz hozir sotib turgan moyimiz, men Rossiyada solar edim bu moydan. Zik 530 degan yine. Zo'r avtolligi. Men tavsiya etaman. Hozir almashtirib turgan yerimni, manzilini aytib o'tib ketaman sizlarga. Yana shu mashinam mani, Cobalt. Так. Manzilini tushuntirib aytib o'tib ketaman sizlarga. Manzilimiz Xanqa yo'lida. Xanqa yo'limizda bir и keyin Ko'rlar idorasi svetofor deb aytiladi. Balimizda demir yo'l больница ga ketaveradi yo'l. Yine motor ходовой moy almashtirish. Hozir men moy almashtirib turibman mashinamda. Motor ходовой ishlaridan bemalol aytadilar. Sifatli, kimga sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etishingiz mumkin. Nomerlarni qo'yib qo'yaman. Men mashinamni shunday sifatli ustalarga ishonaman. Sifatli etib aytadigan ishlar ustalarga ishonaman, ko'rib turishingiz mumkin. Bemalol kelaveringlar, sifatlatib ishlarni aytib beradilar.